assalomu alaykum do'stlar kitob o'qish loyihamizni davom ettiramiz bugun sizlar bilan Chase jon asket tomonidan yozilgan gazetani orqasidan quvb degan kichkina bir hikoyachani o'qiymiz asarmi yo q asar bo'lmasa kerak chunki judayam kichkina hop boshlaymiz bo'lmasa Yani ertalab tongda soat bir edi va soat tonggi bir edi the place is the riswill town gallery a window opens and a man comes in hop bu um, joy bu joy ridswill towndagi san'at galereyasi oyna oh, ochiladi va bir kishi kirib keladi ya'ni mana mana bu kishini nazarda tutyapti his name is gary black and he's a uh, harry black and he's a thief onun ismi Gary Black u ogri thief degani ogri it's dark in the art gallery but harry has a light sanat muzeyi sanat galeriyesi. qaranlıq idi Ama Gary'de fener var ama Gary'de fener var edi he look across the room across the room at a painting there it is he says u xonaga uh, u xona uh, bo'ylab uh, bir ko'z yugurtirib chiqib rasmlarga qarabdida ho mana deb o'ziga uh, o'zi gapiribdi there it is deganda there it is de gandi, oh, mana deganda uh, harry moves quickly across the room u tezda uh, xona bo'ylab yuribdi he stands and looks at the yuribdiu u o'rnidan uh, uh, u o'sha anaqaga qarab rasmga qarab rasmga qarab a million dollar for this he thinks shu uchun million dollara deb o'ylabdi i don't donderstan man tushunmayman ya'ni nima uchun bunaqa oddiy rasm uchun million dollar million dollarga loyiqligini tushunmayman deyapti keyin paltosini ichidan pichoqni Then he takes the painting very very slowly from its frame. Keyin u sekin astalik bilan o'sha rasmni ramkasidan sekinlik bilan chiqarib Harry goes back across the the room to the window but he walks into a table. olibdihosha orqaga qaytib oyna tomon ketayotganda u stolga urilib ketibdi stol ya'ni stol ustidan yurib ketib qolganda keyin o'sha stolni yiqitib yuborgan beautiful blue glass ways, a blue glass glass vase on the table o'sha uh, stol ustida chiroyli bir ko'k shishadan bo'lgan vaza bor ekan. It falls on the floor and breaks into 100 pieces. U uh, o'sha yiqilib ketib polga yiqilib ketib bir yuzlab qismlarga bo'linib ketibdi Breaks into degani sinib ketgan into a yuzlab qismlarga pi qismlar harry smiles is that a million dollar ways? he thinks it's not now hmm. garri kulib bu million dollarli vazami deb o'ylabdi de its not now yo' hozir emas debdi ya'ni u uh, ham uh, million dollarli vaza bo'lgan bo'lsa kerak de he runs across the piece of glass kerakd hewind va uh, ularni ustidan shundoq you know, yurib o'tib ketib oyna tomon tamam ketibdi Gary has a, Harry has a a Harry room in Mr. Allen's rooming house garri uh, garini mister alensni o'sha arendaga beradigan uyida uh, xonasi bor ekan Rooming house degan sha arendaga beriladigan xonadon door. u sekin astalik bilan xonasiga chiqib eshigni yopibdi Allen and her daughter Jenny are sleeping. Mr. Allen bilan uni qizi jenni uxlashayotgan ekan bu <impleas> uh, yerda bilsanglar mana hozir uchta uh, shaxs haqida gap ketyapti bittasi mana bu harry uh, harry black ya'ni o'g'ri haqida ikkinchisi Mr. Allen mana shu uh, mana shu harriga uyini arendaga berib turgan uh, ayol kishi и o'sha ayol kishining qizi Jenny shunda chalg'imaysizlar shuni they don't hear him ular uni eshitishmayti ya'ni kirganini uyga sekin kirganini eshitishmagan in his room Uh, Harry takes the painting from his bag. He puts it in a ba xona o'zini xonasida garri sekin rasmni olib from his bag. ya'ni sumkasidan olibdi from his bag. gan bag sumka. He puts it in a newspaper. sumkauni gazetni ichiga qo'yibdi rasmni gazetni ichiga qo'yibdikeyin gazetni bo'lsa yotog'ini tagiga qo'yib qo'yibdi bekitib qo'yganda endi tong bo'libdi in the morning uh, Jenny Allen is in the kitchen jenni alen o'sha oshxonada ekan into a box jenni alen degani sha alenni qizi shu uy egasini qizi qizi qizida shunda eski she is putting old bottles into a box deyapti eski uh, butilkalarni qutiga solayotgan ekan recycling is important jen ing uh, ya'ni qayta ishlash muhim debdi de. ya'ni qayta ishlash degani musurlarni axlatlarni qayta ishlanadiku o'sha narsani recycling deydi ingliz tilida on the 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 tv a reporter is is at the Ritz Ritzville art gallery he is talking about the pain about the painting televizorda bo'lsa reportyor ya'ni reportyor degani o'sha biror voqea ha haqida xabar beruvchi odam reportyor bo'ladi reportyor ritswill art galareyasida art galereyasidan turib o'sha ra rasm haqida gapirayotgan yani. ekan rasm mm. haqida gapirayotgan ekan it's a million dollar painting he is is saying here is a photo of it bu uh, million dollarlik rasm edi uh, mana buni rasmi deb gapirayotgan ekan o'sha anaqa reportyor muxbir deymiz bizada de. o'zbekchada de. muxbir bo'ladi uh, now the the reporter is talking about the blue glass vase. it's an hundred pieces now he says endi yani muxbir ko'k uh, shishali uh, vazani gapirishga o'tibdi u 100 yuz bo'linib ketdi hozir deb aytdi. Jenny looks at the photo of the vase. Jenny bo'lsa o'sha vazani rasmini ko'ribdi rasmiga qarabdi televizorda ko'rsatayotgan rasmiga mother. keyin onasidan so'rabdi do you have any old bottles? yana boshqa eski bir butilkalar qoldimi debdi Mr. yan e uzr. No, Mr. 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 Allen Allen Allen. says says. Yo, That's all, Jenny. But the newspaper recycling truck is coming today. hammasi hammasi shu jenni bugun lekin gazetalarni eski gazetalarni o'sha qayta ishlash uchun olib ketadigan yuk mashinasi keladi debdi yuk mashinasi kelyapti debdi of course jeni says ha albatta debdi jenni it's friday bugun juma edi bu o'sha juma kuni gary uh, harry is not in his room gary o'zini xonasida emas edi he is talking on his phone uh, to a man in seattle u o'zini telefonida setildagi bir kishi bilan gaplashayotgan edi man wants the painting but harry is not happy u uh, kishiga rasm kerak edi man bu garri o'g'irlab olgan rasmi kerak edi ammo bu u bilan ya'ni nima deydi munosabati muloqoti to'g'riroq aytsak muloqotidan qoniqmayotgan edi five mana mana bu yerda ko'rsanglar bo'ladi o'zi chiqib gaplashib o'tiribdi five painting 5000 dolar gari şuna kadar dedi 5000 dolar yo bu milyon dolarlı uh, rasmı rasm ku dedi de. what ne yo I want yani işte nasıl ki tuzer no I want fifty thousand 50.000 kere not five yani beş beş bin what the painting ne me rasmı ha I have it ha o mande and it's okay hammasi joyida endi xullas kelishishganda bu yerda cho'ta mana shunaqa oddiyroq starterdagi darajadagi kitoblarga qarasanglar bir xil joylaridachi ya'ni tushunarsizroq yozib ketadi chunki sodda so'zlarni foydali sodda so'zlardan foydalanamiz deydida lekin ma'noni yaxshi yetkazib bera olmaydi mana bu yerda ham hozir bular kelishdimi kelishmadimi nima bo'ldi bir sal tushun bo'lmadi keymnab yerda dialog qilib bersa ya, ya ham yaxshi bo'lardi unoq chiziqcha chiziqcha shi qilib endi uh, taxmin qilamiz o'shaelik ellik elli ming dollarga kak kelishdid işte bunisi muhim emas asosiysi bu yerda o'rganayotgan so'zlarimiz uzr ot o'tib ketib qoldi o'sha misr allenni qizi jenni o'sha eski gazetalarni qidirib yurgan edi uyda early on friday mornings she takes them from every room in the house juma kuni 'sha tongda vohliydan u hamma xonadan hamma uydan gazetalarni then later the newspaper recycling truck teribyotundi yig'va birozdan so'ng gazetalarni qayta ishlash uchun olib ketadigan yuk mashinasi yetib keldi opens harrys door and looks into his room jenijeni garrini eshigini ochib uni xonasiga kirib uni xonasiga qarabdi she always takes his old newspapers or bottles for recycling u doim uh, garini mm, eski gazetalarini keyin butilkalarini qayta uh, ishlash uchun o'sha uh, yig'ishtirar ekan oh she thinks, there is a newspaper under Harry, harry's bed sinksbed oh, ana uh, garini yotog'ini tagida gazeta turibdi debdida de. ya'ni ko'rib şey, qolibdi 'sha gazetani puts the uh, newspapers into a black recycling box keyin jeni eski gazetalarni uh, qora uh, recycling qutisiga box quti recycling o'sha qayta ishlash qutisiga she runs from the the house and sees the truck u o'sha uydan chiqib uh, ya'ni trakni oldiga kelibdi trak degani yuk tashish mashinasi she says mashinasibiroz uh, kutib turing keyin o'sha qutini uh, mana shu anaqada ishlaydigan kishilardan bittasiga beribdi nima deydi resylingda ishlaydigan odamlardan bittasiga beribdi harry is coming back to the house garri uyga qaytayotgan edi he he sees sees the recycling truck and hjenni u uh, yuktaş, uh, şun, uh, yuk qayta ishlash uh, uchun yuklarni olib ketadigan yuk mashinasini ko'ribdida keyin jennini ham ko'ribdida bugun jumaku deb u o'ziga de o'zi gapiribdiohe o'ylab uh, miyasiga tepgandi garrini bugun juma juma kuni gazetalarni yig'ishtirib olib ketishadi a u gazetasini ichiga tiqib qo'ygan anavi million dollarlik rasmini o oh, no deyapti e yo'q deb mana yugurib ketyapti ketidan harry after the truck hro'sha yuk tashish mashinasini ketidan quvibdi e kutinglar to'xtanglar to'xtanglar deyapti him uni unga qarabdida what is he doing desangiz nima qilyapti u deb o'ylabdi jeni gary jumps, uh, gary harry jumps into the the back of the truck G gari mm, yuk mashinasini orqasiga chiqyopti sakrab chukwapte. i want my my newspaper newspaper he says where is chiqyaptimanga gazetam kerak qani mani gazetam deb baqirib lekin truck ichida uh, trak deb ketaveraman endi tushunasizlar do'stlar ani yuk mashinasi deb cho'zib yetishcha qiyinlik qilyapti mingtadan min oshiq o'sha mingtadan oshiq gazeta bor ekan walks quickly from the the house to truck jenikeyi okay, jenni uydan qaytib kelibdi trak oldiga tezlik bilan qaytib ketbdiold nima uchun sani gazetang muhim garri bu ikki kun eski gazetaku dediharry garri uni eshitmayotgan edi u mani uh, million dollarlik rasmim qani deb fikr yuritayotgandi deb de o'ylayotadi de. hayolida de faqat shu edi hayolida faqat o'sha rasmi edi The men from the from recycling truck are watching uh, Harry too. but now Jenny is looking at uh, get harry's shoe o'sha yuk tashish mashinasidagi odamlar ham o'sha yerda xizmat qiladigan odamlar ham garriga qarab hayron bo'lib bo'libturishudi jenni uni garrini oyoq kiyimiga qaradi oyoq kiyimiga e'tibor berib qoldi qarasaki there is some blue glass in harry's shoe aalujni uh, qarasaki oyog'ini uni o'sha oyog'ida oyoq ayağı kiyimida um, kichik bir um, ko'k shisha qoldig'i bor edi keyin where u qayerda glass ha um, jenni birinchi o'yladida qayeda ko'ruvdim degandey nimadirni esladi keyin to'satdan uh, televizorda ko'rgan ko'k vazasi esiga kelib qoldi ko'k vazani rasmi esiga kelib qoldi shoe keyin yana o'sha garini oyog'ini tagidagi shisha uh, bo'lagiga qaradi yana qaradi is is it from the waste in the the in art gallery she sings is harry black the thief bu o'sha uh, tasvi tasviriy san'at galereyasidagi vazami deb uh, de o'ylabdida de de. garri blek Gary Black o'g'rimi deb o'ylabdi The the man from the recycling truck are angry. Shu yukm tashish mashinasida ishlaydigan odamlar jahli chiqib de. We are are going now. They are saying we are late. Biz ketishimiz kerak hozir Biz kech But I want my newspaper, Harry says. Men lekin meni gazetam kerak deb Gary shunaqa deb shikoyat qildi. In the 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 house Jenny is talking to the police on the telephone. uyda bo'lsa jenni politsiyaga telefon qildi maybe i'm wrong she's saying but there is is blue glass in, in his shoe what yes he looking for the, newspaper now balki man xato qilayotgandirman deb endi aytyaptida politsiyachilarga lekin uni oyoq kiyimida ko'k shisha qoldig'i bor nima deyishibdi ha u gazetasini qidiryapti deb politsiyachilarga mundoq aytganda chaqib beribdi keyin Uh, two policemen arrive quickly. Ich tapalisite zdlibena etiplieste quickly. Ties de etiplieste. Let's look at her, at your shoe. They say to Harry, "Kana? Some oia kimi nga karili chud. Gary getishpte. Harry doesn't understand. What's wrong? He asks. No, bogan Gary chuma stand. Nema, nema bulde. What's wrong? Nema bulde. One of the policemen takes the glass from Harry's shoe. This is a very expensive piece of glass, he says. o'sha uh, politsiyachilardan bittasi shisha qoldig'ini garini oyoq kiyimidan olib e bu juda judayam qimmat shisha uh, ku debdi from a very expensive vase remember juda yam qimmat vazadan o'sha tushib qolgan qoldiq eslayapsanmi says ya'ni uh, zudlik bilan o'sha uni garri tushunibdi o'sha nima bo'lganini oh no deb xullas hmm. afsuslanigan Police cars and policemen arrive. The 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 men look in the truck for, for the million dollar painting politsiyachi uh, moshinalari politsiyachilar yetib kelishibdi keyin hop the men look in the truck for the million dollar painting o'sha kishilar militsiyachilar qidirishga tushib ketishibdi trak trakni ichidagi million dollarlik rasmga

De bu bilan, e, ra, olar man, man deyapti e, e, de, bu mukofot bilan rasm sotib olarman paynting sotbn painting yani sha rasm tasviriy san'at asari sotib olarman deb man rasmlarni chunki yaxshi ko'raman deb o'ziga o'zi gapiribdi jeyni shunaqa qilib do'stlar bu hikoya o'z nihoyasiga yetdi biroz cho'zilib ketgan bo'lishi mumkin buning uchun uzr shunaqa qilib do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar boshqa reytinglarda ko'rishguncha xayr